21 asr insonlar uchun yangi sinovlar taqdim etmoqda. Ko'plab bilimlar eskirib, zamon insonlar uchun yangi talablar qo'ymoqda. Axborot texnologiyalari hayotimizning barcha sohalarini qamrab olib, katta sur'atda rivojlanib bormoqda. Avtomatlashtirish, robotlar, sun'iy intellekt, internet buyumlari kabi terminlar hayotimizda katta rol o'ynaydigan davr yaqin. Bu dasturchilarning davri. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, eng rivojlangan davlatlarda ham dasturchilarga talab va ularning xizmatlari uchun to'lov miqdori yuqori darajada. Yechilishi kerak bo'lgan muammolar hali juda ko'p. Dunyo developerlarga muhtoj. Dasturchi bo'lish juda oson emas, lekin qulay va tezkor o'rganish yo'li mavjud. O'rganish va yaratgan dasturlaringiz orqali dunyoni o'zgartirishingiz mumkin. Tanlash sizdan. Zamondan ortda qolish yoki dasturchi bo'lish. Siz qo'rqmasdan dasturchi bo'lishni tanlang va muvaffaqiyatga erishing. Dunyo sizga muhtoj. 40 haftada 40 dan ortiq texnologiyalarni mukammal o'rganish imkoni bir manzilda. Personal Development Process Markazining Bootcamp o'quv kursida.